Bu biznes qilib tezroq boyib ketish kerak. Buni yo'li oson u. Sen institut o'qiysan, a? O'qish tashlashing kerak. Nimaga? Hamma milliarderlar o'qish tashlagandan keyin boyib ketgan. Voh, to'g'ri aytasan. Men ketdim. Ey, sigaret tashlab ket. O'qishdan ketmoqchiman. E, san jinni bo'lib qolganmisan? Ha, byudjetda o'qisang, kontrakt to'lamasang, nima qilmoqchisan o'zi? Biznesmen bo'lmoqchiman. Ha, o'qimasang, oyshoqlikdan bo'lasan biznesmen. Sizga nima? Men ketdim. Ey, to'xta. Olib ket mani dokumentlaringni bo'lmasa. Bu mani dokument emas, просто basharingizga otgim keldi. Sog' bo'ling. To'xta. Okey, iltimos shu yerda ishlab turing. Yo'q demang faqat. Yo, to'g'ri, chunki o'zimizda ham ishlaydigan bola yetarli. Aka, bitta jahori qilib bering. Voy, menga qara, sani deb o'qishdan ketdim. Diplomsiz hech qayerga ishga olmayapti. E, to'xtab tur, uni boshqa yo'li ham bor-u. Qanaqa? Yaxshi ko'rgan qizing bormi? Bor, yaxshi ko'raman uni. Ana o'sha seni tashlab ketish kerak. Keyin unga na prinsip qilib boy bo'lib ketasan. Voy, nega shu xayolim kelmadi? Rahmat. Bitta sigaret ber. O'zi bitta edi. Qanaqasida jahorni? Ketchupligini. Oramiz ochiq. Baxtli bo'l. Deb et menga. Nega? Hammasi yaxshi-yu. Yaxshi emas. Meni tashlab ket. Bortimi ber. Davay bortimi ber. Bort sizga. Yashlab et. Bort sizga. Yo'qol ket endi. Ey, Matizga chiqma, liga chiq. Kim mashinasi olib ketinglar. Bevafo meni tashlab ketdi. Qayt! Yo'q, sen ketur, ketur. Bo'pti, ko'rishamiz. Menga qara, it qizing tashlab ketsa boy bo'lib ketasan deganmiding? O jonim. Ha, qalin kiyinganman, xavotir olma. Lekin men kayfga berilib ketdim. E, sen buni eplolmading. Yana bitta yo'li bor. Qanaqa? Uydagilar bilan urushib chiqib ketishing kerak. Keyin alamzada boy bo'lib qaytib kelasan uyga. Zo'r bo'ladi. To'xtab tur. Labi adajon. Ha, boraman hozir. Nima ovqat qilgansizlar? Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Shunaqa qilgin. Uydan chiqib ket, ya. Ha, chiqib ket. To'xta, sigaret. Singandi. Ha, o'zim svarka qolaman. Davay. E, sani toming joyidami? Uydan ketib qayerqa bormoqchisan? Men bilan ishinglar bo'lmasin. O'zim maravamni o'zim tortaman. Ketsin ketursin. Bu o'g'ling hali xor bo'lib keladi. Oramas. Boy bo'lib qaytib kelaman. Bitta uring motivatsiya bo'lsin. Men o'zimdan o'zim uraman. San hali chakyorsanmi? O'zingizni o'g'lingizga qo'l ko'tardingiz a? Sababsiz. Hali shu kunni eslab qoling. Men bir kun qaytib kelaman. Ota onam boy deb emas, ota onam bor deb quvon. Aylanayin. Ulan? Salom alaykum. Menga qara.